Sayan, ana u pivoxonani ko'ryapsanmi? Kirish eshigi narigi tomonda. Rahbarning ismi Abu. U senga pul beradi. Ko'p gaplashib o'tirma, faqatgina meni Ruslan jo'natdi desang bo'lgani. Tushundingmi? Tushundim. Qayerga ketyapsan? Abuning yoniga. Hozir band. Bu yerdan daf bo'l. Hoy, ana uni qaranglar. Uchalasini bir yoqlik qilib qo'ydi-ya. Abu senmisan? Tushundim. Faqat urma, iltimos. Ruslan jo'natdi, pulni cho'z. Hozir. Mana pul. U bilan endi o'zing ishlaysan, haftasiga bir marta pul olasan. Yarmini menga berasan, yarmi esa o'zingga. Ma ol. Olaver. Har hafta Abuning yoniga boradigan bo'ldim. O, Sayan! Qani kel, qadrdonim, kel. Har kuni vaqtimni do'stlarim davrasida o'tkazardim. Bu katta og'amiz Ruslan. Talabalik vaqti atrofdagi yotoqxonalarni nazorat qilgan. Iflos. Bu Bodi, kurash bo'yicha respublika chempioni. Hozir esa pul talab qilish bo'yicha chempion. Bu Asan va Aydost. Ishonchli va yaxshi yigitlar. Har doim yoningda turadigan.